ishonch do'konlar tarmog'i hayotni hozirdan boshlang shiori ostida o'z rebrandingini amalga oshirdi. Bugun bayram. Bugun marketing va zamonaviy sotish uslublarini bayrami. Ya'ni ishonchga o'xshagan mana shu katta do'konlar tarmog'i zamonaviy eng dunyodagi tan olingan branding va yangi zamonaviy kommunikatsiyalar uslubida o'z yangi loyihasini taqdim etmoqda. Bu loyiha butun O'zbekiston bozoriga, yangi iqtisodiyot munosabatlariga ishorat beryaptiki, ya'ni bu yangi kommunikatsion uslublar agar bo'lmasa, agar shu yo'nalishda qanaqadir izlanishlar va yangi shunaqa loyihalar bo'lmasa, mijoz bilan munosabat tuzish umuman bugungi kunda raqobat bir muhitida topish qiyin. Ya'ni mijozi iste'molchini xohishlari, mijozi madaniyati, mijozi ehtiyojlarini hammasini qopladigan yangi kommunikatsion uslublar bilan ishlash kerak va ishonch do'konlar tarmog'i bu yo'nalishda mana siz o'zingiz guvoh bo'lyapsiz, eng mashhur ilg'or kompaniyalardan biri. Ishonch do'konlar tarmog'i bo'lganligi uchun asosiy maqsad bu yanada kengaytirish, geografiyasini kengaytirish, mijozlarni sonini ko'paytirish, xizmat oshirilayotgan xizmatlarda, berilayotgan xizmatlarda sifatini oshirish hamda savdo ko'rsatkichlarini ko'tarish. Bu asosiy maqsadlar hisoblanadi. Bular katta biznes strategiya maqsadlari. Bizning rebrandingimiz maqsadi hamda bor mijozlarni ushlab turish, hamda yangi mijozlarni jalb qilish. Ochilayotgan yangi do'konlarni yana ham samarali, yana ham deylik qulay, chiroyli bo'lishlari uchun o'sha platforma yaratish hamda marketing kommunikatsiyalari uchun kerakli bo'lgan o'sha fundamentni yaratish deylik. 12 yildan beri yirik maishiy texnika, elektronika va uy jihozlari yetkazib berishda yangi uslub yarata olgan ishonch aholi turmush tarzini yaxshilashda katta hissa qo'shmoqda. Kompaniyaning respublika bo'ylab 60 ga yaqin filiallari mavjud bo'lib, ayni paytda u yerda 3000 dan ortiq xodimlar faoliyat olib borishadi. Ishonch do'konlar tarmog'i kompaniyamiz bu yil 12 yoshga to'ldi hamda o'zining 12 yillik tajribasi davomida u brendini yangilashga qaror qilindi va ushbu brend platformamizni ishlab chiqish uchun Rossiya Federatsiyasidagi birinchi raqamli brend agentligi bo'lgan Depot kompaniyasi bilan hamkorlik yo'lga qo'yildi va ushbu brend kompaniyasi bilan birgalikda 1,5 yil davomida brend platformamizni yangilash ishlari olib borildi. Ya'ni kim dastlab turli xil tadqiqotlar olib borildi hamda tadqiqotlarda natijalardan kelib chiqqan holatda o'sha kompaniyamizni brend platformasi asoslari ishlab chiqildi va shu asosida demak o'sha brendimizni identifikatsiya yaratildi, brendimizni o'zi yaratildi va aynan bugun ana shu rebrandingimizni taqdimoti bo'lib o'tyapti va bu brend platformamizni biz Turzbek deb nomladik. Turzbek bu qandaydir bir millatga yoki joyga yoki bo'lmasam bir xalqqa yo'naltirilgan emas. Bu o'sha shaxsiyat, insonlarni o'zi deb tasavvur qilishimiz mumkin Turzbek, ya'ni kim birorta bir narsa bo'lishini kutmasdan, yangilanishni, hayotiga yangilik olib kirishni hozirdan boshlaydigan, ya'ni kim hayotni hozirdan boshlashga tayyor bo'lgan insonlarni biz Turzbek deb nomladik va aynan shularni mana shu brand platformamizni nima deydi, timsolida tasavvur qildik. Ishonch o'z ish uslubini doimiy tarzda takomillashtirishdan to'xtamaydi va bu borada qadriyatlarni yaratmoqda. Ishonch kompaniyasi bizga ko'r turganimizni dunyodagi eng oldi bo'lgan xalqaro boshqa retail kompaniyalardan benchmark deymiz. Bu degani o'rnak olib, o'rganib, o'zida primiyat qilyapti O'zbekistonda, qo'llab kelyapti. Shu narsa bizni juda ham qiziqtiryapti. Sababi bizga boshqa davlatlarda boshqa retailer qanaqa ishlayotganini, qanaqa biznes yuritayotganini ko'rib turibmiz. Endi ular xuddi shu narsani O'zbekistonga olib kirishyapti. Bu o'ylashimcha boshqa retaildan ajrab turadigan holat bo'lyapti. Sababi boshqa retaillarda ko'pincha O'zbekiston mahalliy professionallar ishlaydi, lekin bu yerda biz ko'rdimizki, xalqaro bo'lgan professionallar nechidir yilda ishlab kelgan xalqaro mutaxassislar olib kelishyapti. Shu mutaxassislar bilan biz hozir birgalikda bir strategiya yo'nalish tanlab rivojlanamiz. Bu shularni ajrab turadigan joy bo'lyapti. Bizning hamkorligimiz
4 yildan beri devam etyapti ve biz bundan mamnunmiz. Biz boshlagan paytimiz 5ta filiallar bor edi respublika bo'ylab. Hozirgi kunda adashmasam agar 50ga yetdi. Ko'z tegmasin deymiz. İşlerine omad tilaymiz. Juda yaxshi ishlab kelishyapti. O'zgarishlar katta, xudo xohlasa birga o'syapmiz desak, xato gapirmagan bo'lamiz.